Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan tezkor avia, bugun Toshkentdan uchadigan barcha havo yo'llarini reyslari bilan tanishtirib o'taman. Ungacha sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolar sizlar uchun manfaatli bo'ladi. Toshkent Istanbul yo'nalishi uchish vaqti ertalab 1:10 da uchib, 4:30 da qo'nadigan reys bor. Ikkinchi reys 7:40 da uchib, 11:00 da Istanbul vaqti bilan borib qo'nadigani bor. Bez vazoratning bagajli tarifi 2.780.000 chiqadi. Keyingisi Toshkent Vnukovo uchish vaqti ertalab 6:15 da uchadigani bor. Xo'p, keyingisi 5:15 da uchadigani bor. Undan keyingisi kech payt 17:30 da uchadigani bor. Bagajlisi narxi 3.400.000, bez bagajining narxi 3.200.000 chiqadi. Xo'p, bundan keyingisi Toshkent Domodedovo uchish vaqti ertalab 8:05 da uchadi, 10:15 ga qo'nadi. Undan keyingisi kechki payt 20:00 da uchadi, 22:15 ga Moskva vaqti bilan borib qo'nadi. Bagajlisining narxi 3.300.000, bez bagajining narxi 3.100.000 chiqadi. Bularda Toshkent Domodedovo va Toshkent Vnukovo reyslarida 32 kg bagaj, 8 kg ruchnoy bo'ladi. Keyingisi Toshkent Piter yo'nalishi uchish vaqti Toshkent vaqti bilan 8:35 da uchadi, 11:45 ga Piter vaqti bilan borib qo'nadi. Bagajlisining narxi 3.900.000, bez bagajining narxi 3.700.000 chiqadi. Xo'p, undan keyin Toshkent Sochi yo'nalishi uchish vaqti 7:05 da Toshkent vaqti bilan ko'tariladi samolyot, 09:00 ga Sochi vaqti bilan borib qo'nadi. Bagajlisining narxi 3.600.000, bez bagajining narxi 3.200.000. Manzilimiz Farg'ona shahar Tojmahal ro'parasida. Biletlar tanishtirib o'tdim. Kimga arzon biletlar qaysi yo'nalishga zarur bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. WhatsApp, Telegram 24 soat ishlab turadi. Agar masofa uzoq bo'lsa, через WhatsApp, через Telegram pasport kopiyalarini jo'natsalaring, sizlarga 100% ishonchli biletni Afal Milleniya ham qilib beraveramiz.